Assalomu alaykum azizlar. Xudo xolasa bugun 17-aprel akamizni olib aeroport Unuqo'ga kelganmiz. Aka, bizni nomerlarimizni qayerdan oldingiz? Qanaqa bo'ldi holatlar? Mana ham xizmatlarimiz qanaqa? Ko'nglingiz to'ldimi xizmatlarimizdan? To'g'risini aytib, obunachilarimizga hali fikringizni bildirib, qoldirsangiz, shuni ko'rib turib, ma'qul kelsa, sizni gapingizdan bir nima deydi, energiya olsa, keyin bizga murojaat qilishsa, agarda sizni ko'nglingiz to'lgan bo'lsa, ko'nglingiz to'lmagan bo'lsa, majbur emas bu narsalar. To'g'risini ayta olasiz. Avvalo assalomu alaykum. Men Mustafa aviakassasini bir do'stimdan olganman. U do'stim sizlarda o'sha ofislaringdan olgan ekan shu biletni. Ya'ni hozir zo'r shu qulayliklari yaxshi, hamma yoq. Kirishda muammo bo'lmadimi? Kirishda muammo yo'q. O'zim ham shokdaman, hayron bo'ldim. Qancha bo'ldi kelganingizga? Kelganim 3 yil bo'ldi. Hujjatsiz yurgansiz. Hujjatsiz. Bitta ham odam to'xtatgan yo'qmi sizni? Yo'q. Hozirgacha yo'q, to'xtatgan yo'q. Aviakassagacha ham to'xtatgan yo'q. Shunga xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu pastda qoldiramiz nomerlar, bemalol murojaat qilsanglar, xudo xolasa xizmatinglarni qilib beramiz. Arzon bilet kerak bo'ladigan bo'lsa, hujjatinglarda muammo bo'ladigan bo'lsa, Mustafa aviakassasiga murojaat qila olasiz. Pastda qoldirilgan nomerlar faqat 1557 nomerlar Mustafa aviakassaniki. Sog' bo'linglar. Kelaverasizlar. Bo'ldimi? Zo'r.